001 tepaga chiqib ketishyapti, ko'rasizlar. Qarindoshlar, Futbol shartiga kirsak bo'ladi. Va nihoyat Xitoy kursimizning 14-reysi sotuvga chiqdi. Uzoq kutilgan. Hammani qarindoshlarga ham, mani qarindoshlarим ham. Voy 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 voy, SMSlarni kelishini. Voy. Sizlar qolib ketyapsizlar, qayerqa qarayapsizlar? Endi 0002 bo'ldi. Ketma-ketlikda. Vachach, доли sekundlarda atigi 140 ta odam ko'rdi kanalda hali, lekin shuncha SMS. Bu ketishda chegirmali 200 ta joyimizni сразу tugatib yuboramiz, qarindoshlar. Biznesga to'lov qilishyapti. Vachach. Qani, ketdi, ketdi, ketdi. Bunaqa yashin tezligida ketadi deb o'ylamagandik. Aha, Xonzodaga aytyotgandim, Xitoydan narsa zakaz qilish kursi qanaqa darajada sotilishini hali san bilmaysan deyotgandim. Mana endi guvoh bo'lyapti. SMSlarni ko'ryapsizlar, qarindoshlar. Voy voy voy, ketma-ketlikda SMS kelyapti. Endi 150 ta odam ko'rdi. Aha. Mana bu yerda hozir Endi mana ketma-ketlik. ting'illab Uxlab qolganlar ko'p. Kombo tarifimiz uchyapti, qarindoshlar. Kombo tarifi rosa tez ketayotgan, ana shu to'lovlar bo'lyapti. Kombo tarifimiz eng tez va eng ko'p sotiladigan tarif, qarindoshlar. Shoshilmasanglar bo'lmaydi. Ey, qayerqa qarayapsizlar? Bo'linglar tez.